Vur tuhanında Alvar Sabirov bizim mehmanımız. Karşı olamız. Agar filmga taklif qilsa, xonandalar chiqaribdi. Ya'ni o'sha filmni taqdim etish uchun reklama qilish uchun xonandalar. Demak, azizlar, bizda premyera qo'shiq bu albatta Xorazm navolaridan qahramon bo'ladi. Anvar Sobirovni aynan mana shu olma gapdi. Noy kelibdi. Va'dasini bor kelibdi. İstedatlı ustazada xonanda Anvar Sobirov juda ham chiroyli ijro bo'libdi. Kayfiyatni ko'taradigan sho'x tarona bo'libdi. Anvar aka ijodingizga omad, muvaffaqiyat. Mana shunday sho'x taronalarni dilga yaqin bo'lgan insonni bir yashashga umidini uyg'otadigan qo'shiqlar yaratishdan aslo charchamang. Omad, omad yana bir bora omad tilaymiz. Eng xizmatidan xormang. O'zingizni yaxshi